Hech sizlar ham e'tibor berganmisizlar yo'qmi? Erkaklar urushi bilan ayollar urushi yer bilan osmonchada borku. Mana erkaklar честь so'rov, такой urush janjal qilgisi, o'ldirgisi keladida. Qizlar такой: "Jonim, asalim", такой sanga po. Man прям shokdaman-da, kommentariyamda urush qilib yotadi qizlar bor. "Asalim, sanga hali bor-da", такой u gap endi qizlarni orasida qanaqa darajada gap u, bilmayman. Erkak kishi bo'lib turib, u gaplarni eshitib, man maza qilib yuboraman-da. Bir urushlaringiz вообще идеальный urushda. Qanaqa bizga ham o'rgatinglar mana shu asab bo'lmasdan urushni. Такой kommentariyada: "Asalim, hali sanga bor", u kesatqini Ultra Pro Max kesatqisida u. E, gap yo'q, onasini emsin sizlar borku. Shuning uchun sizlar asablaringiz beton ekanda, onasini emsin. Biz kuchukda yuramiz mana yerda urushib, logikalarga tushunmay.